hammaga salom do'stlar. Biz Samarqand darvozadamiz. Xo'p, hozir sizlarga sari bola pitsaga qanaqa chiqishni o'rgataman. Mana Samarqand darvozasida ikkita chiqish bor. Bittasi bu tarafda liftdan chiqasiz, ikkinchisi bu tarafda detskiy plashetka tomonidan. Detskiy plashetka tomonidan chiqqanda mana bu qo'lda keladi, bu tarafda keladi. Agar bu tarafdan chiqqaninglarda mana bu yerga keladi. Mana sari bola pitsada bugun bizda bayram. Sababi ko'rayotgan bo'lsalar bugun tug'ilgan kunlarimiz. Tushamiz, keling, keling. Keling, qani, telefon qani? Olib keling. Bugun bizda tug'ilgan kun. Bugun tug'ilgan kuni bor bolalarni tabriklaymiz. Hozir ichkariga kiramiz, keling. Assalomu alaykum. Xo'sh, do'stlar, mana keldim. Hozir endi ichkariga kirib, ichkaridagi fon atmosferasini ko'rsataman. Tashqi tomondan ko'ryapsizlar, odam juda ham ko'p. Endi hozir sizlarga ichkari tarafdan ko'rsataman. Sarim bola pitsani ichkari tarafi. Bu bizni Samarqand darvozadagi 3-chi filialimiz. 3-chi filialimizda mana bolajonlarimiz uchib turibdi. Yaxshi bo'lasiz. Yaxshimisizlar, yaxshimisizlar, yaxshimisizlar. Ko'rasizmi, tushasizmi? Bo'l, keling, keling, keling. Mana tush tomon keling. Bo'l, bo'l, bo'l. Keling, chiqib. Keysan chiqsa bo'ladi. Tush, keysan tushdi. Keling, keling, keling. Qara, bu yoqqa Abdulla. Menga qara, menga, menga. Tushasiz. Xo'p, keling. Davomi kelyaptimiz? Kelyapti, kelyapti. Bu mana pitsa chala. Qalaysiz, qalaysiz, xo'p, kelinglar, kelinglar. Keling, keling. Xo'p, do'stlar, yetib keldim. Hozir ko'ramiz, ichkarida joy bormi yo'qmi. Har kuni Samarqand darvozasi soat 10 dan kechki payt 10 gacha sizlarni kutamiz. Shanba, yakshanba kunlari soat 23:00 gacha ishlaymiz. Kelaverasizlar. Samarqand darvozasi 3-chi filialimiz xizmat ko'rsatish boshlandi. Qalaysiz? Odam ko'pmi deyman? Qochinglar, qochinglar, qochinglar. Mana, mana, mana bolachilar keldi bugun. Bolalar bilan master klass qilamiz va tug'ilgan kuni bo'layotgan bolalarni tabriklaymiz. Bolalar kayfiyatlar qalay? Zo'r. Zo'rmi? Sariq bola. Pizza. Oh, malades. Obidjon. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Tak, Vahila bor. Ismoil qalaysiz? Mana do'stlar. Mana gap bo'lishim kerak emas, yurtdoshlarimiz hammasi tashrif buyurishgan. Hop, bitta pizza bo'lam kerak. Bo'l, bo'l. Bitta, bitta pizza pishiramiz, bo'ldimi? Tak. Do'stlar, kuzatishda davom etinglar. Bugun spesial sariq bola pizza uchun video olishga qaror qildim. Sariq bola pizzada mana ko'ryapsizlar, odam juda ham ko'p. Hozir bolajonlarimizga master klass qilamiz va tug'ilgan kunni nishonlayotgan bolajonlarni birgalikda tabriklaymiz. Samarqand darvozasida har kuni sizlarni kutamiz. Yana qaytaraman, soat ertalab 10 dan kechki payt 10 gacha faqat shanba, yakshanba kunlari kechki payt 23:00 gacha ishlaymiz. Gap bo'lishi mumkin emas, hammanglarni kutamiz. Ketdi master klass. Qo'yin, qo'yin. Bo'ldi, birat, bu yerda bo'lmaydi. Birat, bo'ldi, qo'ygan qo'ysin. Dengizi. Kelak. Mene cho'chalarim, qani aksi bo'lamiz. Keling, o'ting, o'ting, o'ting. Qo'ygani kechirib ursin. Pishiramiz. Dengizi. Sizni o'ldirishdi, deb peshga ehtiyot bo'lamiz. Sizning nima? Dengizlar. Kim? Satinlar. Dengizi. Mana qaranglar, bu yerdan o'tamiz, bu yerdan ketamiz. Mana o'tamiz. Siz o'tirasiz. Qator masiga turib olinglar, qator masiga. Sariq bola pitsa yoqadimi? Ha. Sizgachi? Yoqadi. Qaysini yegansiz? Qaysini yegansiz? Pepperoni. Sizchi? Yoqadi. Yeganmisiz? Qanaqasi? Pepperoni. Pepperoni. Hozir sizni tutib turinglar. Hozir aniqlashtiramiz. Mana pepperoni ichlar bilan tanishdim. Ya bittasini to'rttan olib kelsa. Mana pitsa. Ketdi, yuringlar. Pizza janoblari qalaysiz? Qalaysiz? Ana do'stlar, bu sariq pizza. Hozir 10 minutdan keyin qalaysiz? Davron? Pon syomka qiling. Davo, syomka. 1:05. Pon shuna qilasan. Xo'p. Agar xo'p, xo'p. Hello. Kiyasmi? Ne uzun? Ana dost. Kiyas mı? Ha?
Olmasa yaman da koysa yapıp sen. Abone ol, yazılmadım. Bolas borlarga javob bersa bo'lmaydi. Bolas borlar nima qilsin? One qani oling. One qani oling. Qani oling. Qani oling. Kit oling. Atendi boradi nega? Qani oling. Qani? Yo'q. Sa or odam juda ham ko'p. Biz hali hech kim tug'ilgan kun bilan tabriklamayapmiz. Bir marta master class qildik xolos. Hozir bolalar bilan pishirgan pitsamiz mana tayyor turibdi. Hozir birgalikda borib bolalarga taqdim qilamiz va master classni davom ettiramiz. Kuzatishda davom eting. Salom bola, pitsa. Mana do'stlar, sariq bola pitsada bugun master class edi. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, bolalarni tabriklayapmiz. Mana sariq bola pitsa 3-chi filiali. Endi bir gap qaytarayotgan bo'lishi mumkin. Uzib buzib olyapman. O'sha uchun xotir tushunmaysizlar, mana ketdi. Topet ketib qoldi. Biz 10 kishi edik. Boshqa bolalar ham keldi. Boshqa bolalar kelmaydi, ular bilan jeni qilamiz. Kim keldi? Sizlar bilasizmi o'zingizlar? Qancha yosh bolalar keldi? Yo'q, men bilan pishirganlar kim? Faqat o'shalar kelsin. Yo'q, men hammaga berib olaman, lekin ikkita beraman. Hoy, men bilan yaxshi kelsin. Bitta tarifdan ikkita olsam, kimgadir yetmasa berasizlar, xo'p? Mana bo'lishib yesangiz hammaga bitta lekin, xo'p? Kimga yetmasa olasiz. Ket, 100 ta oldim, bir marta sariq bola dedi. Pitsa deysizlar, ketdi. Sardor aka. Eshitinglar. Sariq bola pitsa deysizlar, baqir, xo'p? Ketdi. Kameraga qara, berib ko'r. Sariq bola pitsa. Vuu! Asalim meni ketoyim meni. Yaladi, iyalishdi. Aysalim meni aysan. Bu qiz yalmaydi. Bu qiz iyaladi. Iyaladi. Kiyimni kiydirganlar chaqiroring. Do'stlar, bu videolarni men sizlarga pul uchun qilmayapman. Ya'ni YouTube da deyarli pul tushmaydi. U menga qiziq ham emas. Prosta shunchaki sizlarni qiziqarli ma'lumotlar bilan sizlarga o'sha qiziqarli ma'lumotlarni, o'sha ijodiy jarayonni, pitsadagi vaziyatlarni sizlar bilan tanishtirib borish xohlayapman. Bu ham albatta menda mehnat talab qiladi, vaqt talab qiladi. Bu narsa davom etish uchun, ya'ni menga motivatsiya bo'lish uchun menga kanalimga, YouTube kanalimga podpisatsiya qilinglar va like bosinglar va kommentariyaga o'zingizlarning fikrlaringizni qoldiringlar. O'shanda men u mana odamlar kuzatyapti, mana podpisatsiya qilyapti deb qiziqib, yana ham videolar olaman. Hammalarni yaxshi ko'raman sizlar bilan. Obidjon Nasir deydi. Sariq bola, pizza.